Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Hammaga Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangilar, o'rtoqlar, bittadan obuna bo'lib olinglar. Bu narsa hozir bunday qarasangiz, hech kim o'ylamaydi. Yo, bunday qarasangiz o'ylaysizki, что Xitoy ishi yoki bir фабричный deysiz. Haqiqatdan фабричный ish, lekin bu Qo'qonda ishi, Qo'qonda chiqarilyapti turgan narsa. Mana shu akamiz o'zlari chiqarishadi. Bemalol заказ beraverasizlar. Оптом narxlarni aytib o'tamiz. Ma'qul kelsa, заказ bersanglar, chiqarib berilaveradi. Mana narsalar, ko'ringlar. Sifatini ishni. Bu mana, to'g'risini aytsam, Qo'qonda bitta mana shunaqa narsalar chiqarishadi. Mana shu yoqda o'zi raqobatchi yo'q buyoqqa. Ma'qul kelsa video, bittadan laykni bosib yuborasizlar, o'rtoqlar. Telegramga obuna bo'linglar. Mana Telegram kanal qo'yib qo'yapmiz. Xo'sh, o'rtoqlar, bo'lmasam обзор lar boshladik. Laykni bosib bosgan bo'lsalaring bo'ldi. Mana uni bitta ko'rsatay sifatini, ha? Sifatini birinchi o'rinda ko'rsatay. Ko'ryapsizlarmi tikuvlarni? Tikuvlari zo'r, qo'llarida rezinkalari bor. Yubkalari ham, mana, ko'ryapsizlarmi, qanaqa keng. Bunga qancha narsa ketganini ko'ringlar. Hozirda uch xil rangi bor ekan, xolos. Buni, aka, boshqa ranglari ham bo'ladimi? Chiqadi. O'zi necha xil rang bilan ishlaysiz? Juda ko'p, a? 7-8 xil, a? Narxi necha pul qilib beryapsiz bularni? 100 ming so'm. 48 54. Размер ga to'liq tushadi. O'zi ishingiz o'zi, aka, to'g'risi, buni Xitoy bilan birga birda, to'g'risi. De qarasangiz, o'zi odamni ustida ham bu juda zo'r, yaxshi turar ekan. Men ko'rdim bitta ikkita singillarimiz, opalarimizda вообще zo'r. 100 ming so'mdan оптом ga. Mana ularimiz-chi, двойка ni, двойка ni hozir 180 deysizmi bir? Да, 90 ming so'm sizlarga. 90 ming. O'rtoqlar, вид, to'g'risini aytsam, 180 ming, 200 ming, 250 ming deb вид ini beradi, to'g'risi. Размер i Удар. 48 dan 52 gacha tushadi. 48 52 размер. Ishonaveringlar, ustilaringda ana shu dahshat turadi bu narsa. Olib foydalansanglar ham zo'r. Klient hech qachon qochirmaydigan narsa, yoqali, вообще zo'r narsa bular. Olib foydalaninglar обязательно. 90 ming so'mdan qilib beraman deyishyapti. Donaga sotsangiz, maza qilib foydalanasiz. И olib kiysangiz ham zo'r, maza qilib kiyasiz, xudo xohlasa. Aka, mana ularni endi orqadagilar aytaymi, shu to'rtta bor ekan, a. И bular ranglari hozircha shular, a, o'zi haligi богатый ranglar tanlanar ekan, a, o'zi shunaqa. Ketadigan ходовой unaqa. O'sha. Mana orqangizdagilar aytib yuboring, mana shularni. 75 ming. Mana ular 75 ming. Размер i Вообще zo'r-ku. 46, 48, 50 gacha tushaveradi bu. Mana gulini ham o'zi falon pul shekilli, manimcha. Xitoy bu gullari. O'shani aytyapman hozir. Bir 10 ming turadimi, bilmayman bugun. Belmondo bilan Lion material. Belmando bilan Leon. Buni 75 qilib berasiz. Размер i o'sha 52, 50 gacha tushadi. Tushaveradi, ha. Mana ularimiz orqangizdagilar. Bular турецкий ХБ. Турецкий ХБ. Yonlarida nimasi bor ekan, a? Треска lari. Toshlari bor. Toshi bor qo'lida. Orqasida ham toshi bor. Ha, orqada ham toshi bor ekan. Турецкий ХБ bu. Турецкий. Размер i standart, to'rt xil rangi bor. Buni 80 ming sotyapmiz. 80 ming. Тачка narxi. Ishlab chiqarish o'zlaridan bosaverasizlar. Mana ularimiz ham bitta aytib ketaverasizmi yo bu? Boshqa 70 ming so'm. 70 ming so'mdan bular. O'rtoqlar, ishlab chiqarish вообще zo'r. Ishoning, mana suzib tursa, bu aniq. 200-250 ming so'mlik agar donaga shunaqa вид ni beradi. Bu ham mahsulot ham, bu mahsulot ham olib foydalaninglar.